haqiqatan ham bizlar uchun juda bir yaxshi kun. Mustaqilligimizda 25 yillik munosabat bilan mana shu yerda jam o'tirganmiz. Shuning uchun mana Sud gaz kimyo majmuasi o'tgan yil faoliyat boshlagan bo'lsa, mana bu yilda juda katta ko'rsatkichlarga erishdi. Qisqa vaqt mobaynida hammalaring bilasizlar, mana shu yerda hech narsa yo'q edi. 2 yil, 2,5 yil ichida mana majmua barpo etildi va bugungi kunda elimiz, yurtimiz, xalqimiz uchun yuqori ko'rsatkichlarga erishgan holda mahsulotlarni ishlab chiqarib, nafaqat ichki bozorlarda va tashqi bozorlarga eksport qilinmoqda. Bu ishlarni amalga oshirishga mana shu o'tirgan barcha kasbdoshlarimiz, injener texnik xodimlarimiz o'zlarini alohida qilgan xizmatlari bilan o'rnak ko'rsatdilar. Fursatdan foydalanib, sizlarning barchalaringni ulug' ayyom, mustaqilligimizning 25 yilligi bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Sizlarga sog'lik, omad, ishlaringga rivoj, oilalaringga tinchlik tilayman. Dunyomiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Faqat bizga mana shunaqa yaxshi yurtda yaxshi to'ylar yarashadi. Shuning uchun yana bir sizlarni mustaqillik bayrami bilan chin qalbimdan tabriklagan holda sizlarga omad tilayman. Nafaqat o'zim nomidan, barcha rahbariyat nomidan, O'zbek Milliy Holding kompaniyasi rahbariyati nomidan barchalarini bayram bilan muborakbod etib, salomatlik tilayman. Rahmat.